Bu go'zalligini qaranglar, go'zalligini, chiroyliligini buni. Har xil taroqlarimiz bor. Xitoyning mahsuloti juda ham sifatli. Ko'rishlaringiz mumkin, juda ham zo'r buni sifati. Ikkitidan PVXlarimiz bor. Mana PVX, PVXning ham har xil turlari bor. Taroqlarning mana boshqa xillari ham bor. Mana bu yerga отдельно tashqariga chiqarib qo'ydik bularni ko'rinish uchun. Orqa tomonida ham bor har xillari. Juda ham zo'rlari bor. Max Decor firmasiga tegishli. Sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Bo'yi 2.90, eni 1.20. Qalinligi ham yaxshigina qalin, juda ham sifatli. Har xillari bor, mana kelib ko'rib bemalol o'zlaringizga keraklisini tanlab olib ketishingiz mumkin. Ay, mana bu yoqda ham bor. Sifati juda ham zo'r. Agar qanaqadirlar kerak bo'lsa agar kelib ko'rsatalari uylaringizgacha olib borib beramiz. Mashinamiz ham bor. И qanaqadir yaxshi ustalar kerak bo'lsa agar ustalar ham sizlarga topib berishimiz mumkin. Zo'r zo'r ustalar bor. Bizada bu mahsulotlardan tashqari malyar ishlari, santexnika, remont, boshqa barcha mahsulotlar bizada mavjud. Bu videoni barcha uy quruvchi, uyni remont qiladigan tanishlaringizga jo'natib qo'ying. Lokatsiyasi juda ham zo'r joyga joylashgan do'konimizni. Rayon sentridan juda ham yaqin joyda. Bemalol kelaveringlar, sizlarni kutib qolamiz.